Yana qolursa mana do'stimiz O'zbekistonni bulbuli. O'zi asli Farg'onani bulbuli deb aytiladi. Mana Xorazm bulbuli deb aytiladi. Endi baribir shu Farg'onani Farg'onadan chiqqaningiz uchun Farg'ona bulbuli deb aytiladi. Baribir. Siz yer yuzini hamma joyida hozir Otabek Muhammad Zohid desa hamma taniydi, biladi. Hurmat qiladi. Hammaga tanish o'zi hamma hali nima dedi? Popularniy ruschasiga aytganda, lekin baribir siz shu Farg'onani bulbulisiz deb aytadi. Va ustoz, rahmat. Mana shu insonni kelganligi, mana hammani ko'nglidan joy olganligini shundoq ko'rib turibmiz, mana tikka turib kameralarga olib hamma birdek quvonib qabul qilishib turibdi. Men hammamiz bilib turibmiz bu narsani. Xudoga shukr. Endi shunday baribir san'atni kuchi, san'atni nima dedi haligi san'atni kuchi mana shu hammani lol qoldirib turibdi bugun. Do'stim sizga rahmat. Joningiz omon bo'lsin. Bir yarim ming kilometrdan kelib, hurmat qilib kelib o'tiribsiz. Alloh rozi bo'lsin. Qara 15-16 ta muzikant, musiqachi aka-ukalar, do'stlar bilan birgalikda hammalaringizni Xudoyim, Alloh panohida asrasin. Bizlardan qaytmasa Xudodan qaytsin. Rahmat. Juda to'yimizni chiroyli o'tkazdingiz. Bundan ziyoda bo'lishi mumkin emas. Rahmat. Joningiz omon bo'lsin. Qolsa mana akam endi Xorazmcha aytganda og'am Davronbekni ham juda hali chiroyli haqiqatdan Davronbekni oilaviy yaxshi ko'ramiz. Rayhona Ulaselova desa o'zi hamma oilada kattadan kichikka hammamiz yaxshi ko'ramiz. U mubolag'a emas. Shuning uchun chunki o'zi yoqqan insonni to'yga taklif qiladi inson. Biz o'zimiz yoqqani uchun, bizga ma'qul bo'lgani uchun biz taklif qilganmiz. Tanlanib. Shuning uchun hammalaringizga katta rahmat. Kelgan qadamlarga hasanatlar bo'lsin. Rayhona opa, Xorazmga, sizga ham, Otabekjon sizga ham alohida rahmat. Hammalaringizga katta rahmat. Dunyodagicha turinglar, bizlar ham oilamiz bilan, aka-ukalar, do'stlar bilan, Anvarbek, mana Mustafakam. Hammalarimiz sizlarning yaxshi kunlaringizda, quvonib turgan kunlaringizda, quvonchlaringizga sherik bo'lib, xursandchiliklaringizga xursandchilik ulashib borib, shu hamma qator bizlar ham shu agar kesa bir juft qo'shig'imiz bilan quvonchlaringizga sherik bo'lib turaylik. Rahmat. Xush kelibsizlar. Ben bu Ağabey'ni ülkem de bu. Ben terbiyeleyem bu. Bu çoşal hakkında bir püslü yeme öldü. İslam Bey.